sahnaga yaqinroq kelib olishlar. Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, bugungi tadbir ishtirokchilari. Oxirgi paytlarda juda ko'p tadbirkorlarimizni, manfaatlariga xizmat qiluvchi tadbirkorlarimizda bir yengillik yaratuvchi farmon, qarorlar qabul qilinyapti. Hurmatli prezidentimizga tashakkurlar aytamiz berilgan yengilliklarga. Samarqand oshini dunyoga tanitmoqchiman, xudo xohlasa. 300 ga yaqin xodim ishlatamiz, 3 ta filialimiz bor. Bosim boboni somsasini butun dunyo brendiga aylantirish. Mana FIDAPni franshizasiga tayyor partnyor. Bugungi kunda mehmonxona sohasida 3 ta mehmonxona bo'ldi. 4-sini quramizmi, yo'qmi deb o'ylab turgan bir paytimizda prezidentimiz tadbirkorlarga juda ham bir katta tuhfa berganlaridan keyin aytdimki, xudo xohlasa 10 taga yetkazaman mehmonxonani. Yevropa davlatida bir kichkinagina tadbirkorlik joylarim bor, lekin 100 ming dollar pul topsangiz 45 ming dollarni davlatga borib topshirasiz. Prezidentimiz bizlarga yaratib bergan sharoit uchun bizlar kecha-yu kunduz bu odamni faqat duo qilishimiz kerak. Rostdanmi bu meni hayitga bayram bo'ldi bizga deb. To'g'risi juda xursand bo'ldik. Prezidentimiz tomonidan berilgan imkoniyat menimcha hammani baxtli qiladi. Sizlarning o'zingizlarning taklifinglar bilan hurmatli prezidentimizdan shunaqa qarorlar chiqdi. 6% zo'r bo'ldi kimga? Buxgalter ishlata olmaydigan, endi oyoqqa turayotgan tadbirkorga bu 6% qiziqarli. Mayli, xorijiy davlatda bo'lmasin. Birinchi O'zbekistonda bo'lsa shu narsa, qolgan davlatda bizni tajribani o'rgansak, bu tartibga o'tish juda oson. Siz bugun ariza bilan murojaat qilasiz, keyingi oy birinchi sanadan o'tasiz. Soliq qanchalik soddalashsa, imkoniyat tadbirkorda shuncha kuchayadi. Kutilmagan natija bo'ldi. 1 milliardni 5 ga olib chiqish bu biz uchun tush edi. Благодарны в первую очередь нашему уважаемому президенту. Я, сказал наш уважаемый президент, являюсь самым сильным защитником бизнеса. Реальная поддержка, причем поддержка как от самого президента до самых, даже мелкого, среднего бизнеса.